qarşımızdakı asman. Bu sindayın musaffa, ana vətən xulu ikdə yeganə səmsin dəfa. Əziz vətəndaş, köksəgə müstəqillik şəbədəs deyib, asmanı sıran xulu qıyaşı, nür saçıb türgən Özbekistanımızda konstitusiya bəyrəm nişanlanmaqdır. Bugün kəndə təntənə, qamusumuz bəyrəmi, işanç, vicdan, erkinlik, namusumuz bəyrəmi. Özbekistan Respublikasının dövlət konstitusiyası 1992-ci il 8-ci dekabr günü Özbekistan Respublikası Oliy Kengəşi 2-ci çağırıb 11-ci sessiyası da qəbul qılınğan. Konstitusiyamız 6 bölüm 26 bab 128 maddədən ibarət olub, Özbekistan Respublikası fuqarolarının hüquq və borclarını aniq belgiləb verir. O'zbekiston ona yurtim, mustaqillik muborak, keng olamga qutlug' noming taralgusidir beshak. Ammo bilan Sirdaryo kamol topgan o'zbekmiz. O'z erkimiz huquqiga ega bo'lgan o'zbekmiz. Yuragida iymon bo'lgan, islom bo'lgan xalqimiz qomus aniq belgiladi. Burchlarimiz haqqimiz, shu boisdan qomusimiz bizlar uchun tabarruk, yuraklarga yaqin erun, bizlar uchun u suyuk. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qonunlar majmuasi bo'lib, unda har bir O'zbekiston fuqarosining huquq va burchlari o'z aksini topgan. Dekabrning 8-ci kunida el kunini xalqim bayram qiladi. Dunyo uzra ko'z-ko'z qilib baxtini, shodligini jumla olam biladi. Qomusimiz bugun bilmoq istadim. Har moddasini dilga solmoq istadim. Qomus erur qonunlarning to'plami, qonunlarni dildan duymoq istadim. Qomus beldar qo'g'imni bo'lchimni, shon shuhrati ossin doim yurtimni. Qonunlarni agar yaxshi o'rgansam, albatta qayga tushsam bo'limni. Qomusimizning birinchi moddasi shunday deyilgan. O'zbekiston suveren demokratik respublika. Davlatning O'zbekiston Respublikasi va O'zbekiston degan nomlari bir ma'noni anglatadi. Qonunimizning 4-chi moddasida shunday deyilgan: O'zbekiston Respublikasining davlat tili ona tilidir. Qonunimizning 6-chi moddasida shunday deyilgan: O'zbekiston Respublikasining poytaxti Toshkent shahridir. O'zbekiston Respublikasi qonun bilan tasdiqlanadigan o'z davlat ramzlari bayrog'i, gerbi va madhiyasiga ega. Azad erkinlikning ramzi bu kitob, unda aks etgandir haq huquqimiz, yo'limiz yaratadi misoli oftob, qo'lda baland tursa agar to'g'imiz. Millionlar taqdiri unda mujassam, qomuslar qomusi deydi xalqimiz. Yer sharini yoritdi O'zbekiston ham, yurtga fido bo'lsak kular baxtimiz. Oyoq bo'lding unga maqom berding tilimga, sha'nim oru nomusim, ulug'imsan qomusim. Yo'lim salding qalbga, hayot tushdi tartibga, ahdu orim nomusim, bebahoyim qomusim. Ko'k burchim aks etgan, har satri pishib yetgan, maqsad g'oyamiz yotgan, nafsim oru nomusim,